Assalomu alaykum, hurmatli muxlislar. Bugun 8-mart, yakshanba, 2026-yil. Boboshbek bozoridan ko'rsatyapmiz. Xo'p, mana pastellar. Bitta ko'rsatib yuboring endi pastellaringizni. Shular nechi pul bo'lyapti? Bularimiz Ha. 100 ming so'm aksiya bo'lib ketdi. Ha, 100 mingmi shu? Aha. 100 ming bersa olib ketaveradi. Optimga 100 ming so'mdan. Donaga ham 100 ming. 105 ming. Ha, 105 ming so'm donaga. Bularchi? Bular ham 105 ming so'm donaga, 100 ming so'm 105 ming. pachkaga. Hammasi. Necha xil rasvetkalari bor? Xudo xolasa, mana kelaverasizlar mana. Kattasi, kichkinasi, xullas mana 105 ming so'm shu ekkishliklar donaga, 100 ming so'm pachkaga. Shundaymi aka? Kichkinasi nechi pul kichkinasi? 75 ming bir kishi. 75 ming bir kishilik a? Donaga 75 ming. Donaga 75 ming so'm ekan. Optimga Ha, optimga ekan 75 ming. Donaga nechi pul? 80 ming. 80 ming so'm donaga. Mana akam sekin mana Chiqarib berolmaymiz donani. Donaga dastavka yo'q ekan. Optim bo'lsa bor. Optimga oladigan bo'lsalar dastavka bor ekan. Yarim kechasi telefon qilmanglar. Bozorchi shu pastelchi akam qochib ketgan yo'q, shu yerda bozor kunlari. Ertalab turib tez bemor. O, yarim kechasi uxlayotganda telefon qilib. Mana detskilaringiz nechi pul? 75 ming. Mana shular 75 ming so'm ekan. Pachkaga 80 ming so'm donaga. Nachkalar qancha ekan? Telefon nomeringiz necha aka? 99lik 070 070 Optim bo'lsa 8 ming. 78 88 ga telefon qilaverasizlar. Mana hozir bu yerda bunaqa nalichkalar bor, yostiq, bolishga kiydirib qo'yadigan. Jupa 10 ming. Jupi 10 ming so'm donaga. Jupa 10 ming. 10 ming so'm donaga jupi. Dasturxonlar bor mana. Mingtaliklar 7,5. Mingta olsalaring 7,5 ming so'm ekan. Pachkaga 8 ming so'mdan jupi, donaga 10 ming so'mdan jupi. O'sha yarim kechasi telefon qilish yo'q. Kunduzi telefon qilaverasizlar. Mana qo'lingizni ko'tarib qo'ying aka mana. Mana sotuvchi. Ha, zakazlar bu elektronika Mana. qo'shilmayapti. Zo'r. Mana brendiy narsalar ham shunaqa 100 ming so'm optimga. Optimga 100 ming so'm mana. Victoria's Secretlar brendiga shahar joylarida sotiladi bularni ham. Mana. Bular ham. Mana ular ham mana. 25 ta bo'ldi bu, 15 ta zat kerak. Onani qip qizilda yo'q. Yaxshi aka, zo'r mana. Biraz rasvetga shundan oshiq.